Milloddan avvalgi 8-chi asr. Siz ko'rib turgan bu tepalik o'rnida o'shanda shahar paydo bo'lgan. Bu ko'hna kentning atrofi qalin mudofa devorlar bilan o'rab olingan. Savdo, hunarmandchilik, din rivojlangan edi. Yer qo'rg'on Qarshi shahrining birinchi o'rni. Uning ilk nomi Naqshand bo'lib, bu ko'hna kentga Eftaliklar, Turk xoqonlari, Eron Sosoniylarining hukmdorlari mehr qo'yishgan. Ular bu shahar uchun shafqatsiz janglar qilib, uni yondirishgan. Saroylar, qasrlar, mahallalarning kulini ko'kka sovurishgan. Ammo ulug'vor Naqshand o'z qaddini qayta va qayta tiklayvergan. Lekin milodiy 6-chi asrga kelib, Turk xoqonlari va Eron Sosoniylarining Eftaliklar imperiyasiga qarshi olib borgan jangida yer qo'rg'on butunlay yonib ketgan va siz ko'rib turgan ulkan xarobaga aylandi. Shundan so'ng Qarshi vohasining poytaxti Yerqo'rg'onning janubiy tomonidagi Shulliktepa o'rnida qad ko'taradi va unga Nasaf deb nom berishadi. Ammo 12-chi asrga kelib, qadimgi Nasafdagi tinch hayot Chingizxon bosqinchilari tomonidan tugatiladi. Voha markazi 3-chi o'ringa, ya'ni bugungi Qarshi shahrining eski shahar qismiga ko'chadi. Bu hududlar bugun Registon deb ataladi. Bugun bu ko'hna kent tobora go'zallashib, zamonaviy qiyofa kasb etib boryapti. Biz turgan mana shu manzilgoh Qarshi shahrining 14-chi asr boshlarida bunyod etilgan 3-chi poytaxt shahar hisoblanadi. Ya'ni 1418-chi, 1426-chi yillarda Chig'atoy ulus xonlaridan bo'lgan Kibbik xon davrida qurilgan saroy edi. Bu ma'lumotlarni albattaki tarixiy manbalarga asoslanib gapiryapmiz, chunki Sharafiddin Ali Yazdiyni zafarnomasida keltirilishicha bu yerda 1318-1326 yillarda Kepixon tomonidan qurilgan saroy bo'lgan va keyinchalik ushbu saroyda Amir Timur 1365 yilda qishlaganligi haqida ma'lumotlar keltirilgan. Ana shu yilni o'zida shu zafarnomada keltiriladi. Amir Timur tomonidan qal'a devorlari qurilganligi va bu yerda obodonlashtirilganligi haqida ham ma'lumotlar keltiriladi. Lekin yana bitta qo'shimcha mana shu joyda ma'lumot keltirib o'taman. Arab sayyohi Ibn Battuttani 1333 yilda Qarshi qalasida bo'lganligi haqida ma'lumot ham uchraydi. 14-chi asrga kelib Qarshi shahri gulladi. Atrofi pishiq va mustahkam qalalar bilan o'rab olindi. Shahar ichida o'shanda 20 dan ortiq masjid va madrasalar barpo etilgan. Endi ming afsuski, bugun kunda mana ko'rib turibsiz, ba'zilari saqlanib qolgan. Biz ana o'sha Odina majmuamiz va uni atrofidagi Bekmir Qozoq, Xo'ja Abdulaziz, Qilichbek va hozir mana ko'rib turganingizdek Sardoba saqlanib qolgan. 14-chi asrda Qarshi shahrini o'rab turgan qal'alar afsus bugungi kungacha deyarli saqlanib qolinmagan. 1965 yilda akademik Mikhail Masson boshchiligida arxeologik topografik ekspeditsiya olib boriladi. Shunda tadqiqotchilar qala mudofa devorlarining saqlanib qolingan qismlari va mahalliy insonlarning ma'lumotlari asosida Qarshi qalasining tarixiy topografiyasiga oid muhim ma'lumotlarni to'playdilar va shu asosda yodgorlikning topografik planini qog'ozga tushirishadi. Unga ko'ra qalaning 4ta, ya'ni tutak, qarluxona, sharshara va xiyobon darvozalari bo'lganini aniqlashadi. Ko'hna Qarshi shahrimizda bir qancha nomlari bor. O'sha Yerqo'rg'ondan boshlaydigan bo'lsak, Yunon manbalarida keltirilgan Naftaka, Ksenipa, Naqshab, Nasaf, Qarshi va hattoki Behbudi nomi bilan ham bog'liq taraflari ham bor. Demak, 1924 yildan 1926 yilgacha Behbudi uyizdi. 1926 yildan 1937 yilga qadar Behbudi shahri nomi bilan atalgan Qarshi shahri. Mahalliy aholi isyon ko'tarmasligi uchun 1924 yildan boshlab Behbudiga mana biz uni ulug'ladik degan bir vaj keltirib, demak, Qarshi shahrida shahriga Behbudi nomini beradi. Ming afsuski, aynan Behbudi 1919 yilda Qarshi shahrida qatl etilgan. Qarshi shahriga borgan mehmon borki, tarixiy ko'prik ustida bir bor yurib o'tadi.
Biz ham ko'prikdan o'tib ko'rdik. Mavjlanib boqib turgan qadim daryo Qashqadaryo ostidan o'tish chindan ham bu yerda o'ziga xos ruhiy quvvat bordik. Go'yo tarix va bugun mana shu ko'prikda uchrashgandik. Qashqadaryo ostiga qurilgan ko'prik. Qashqadaryo Qarshi shahrining markazidan oqib o'tadi va bu jo'shqin daryo shaharni ikkiga ajratib turgan. Shuning uchun qadimdan bu yerda ko'prik barpo etilgan. Faqat bu ko'prik o'sha davrlarda toshdan, taxtadan va boshqa qurilish ashyolaridan barpo etilgan. Tarixiy manbalarda bu ko'prikdan Aleksandr Makedonskiy, Chingiz Xon, Sohibqiron Amir Temur, Boburiylar, Shayboniylar, Suvoriylar o'tgani qayd etilgan. Biz turganimiz esa 16-asrda g'ishtdan barpo etilgan ko'prik va uni hatto mustahkam bugungi kunda ham qarshiliklarga beminnat xizmat qilib kelyapti. Umuman tarix xatingiz kelsangiz, ko'prikka oid ko'plab ma'lumotlar, tarixiy voqeliklar borligini bilishingiz mumkin. Markaziy Osiyoning qadimgi inshootlaridan hisoblangan bu ko'prik asosan pishig'isht va mustahkamlovchi qorishmalardan iborat. Ko'prikni ko'tarib turgan 12 ta pillapoya, 14 ta ravoq shundoqqina ko'rinib turadi. Inshootning uzunligi 122.5 metr, eni 8.2 metr. Daryodan ko'prikkacha bo'lgan uzunlik 5.5 metrni tashkil etadi. Ravoqlar oralig'ida ko'prikning har ikki tomonidan o'rnatilgan tirgaklarning diametri 4 metrga teng. Qadimgi ko'prik asosi tosh bloklar bilan kengaytirilib, silindr shaklidagi baquvvat kontraforslar bilan mustahkamlangan. Qarshi shahridan oqib o'tuvchi Qashqadaryo ustida qurilgan bu g'ish ko'prik nomi bilan atalgan Qashqadaryo ko'prigi xalqimiz orasida Amir Temur ko'prigi, Qashqadaryo ko'prigi, Shayboniylar ko'prigi, Nikolayevsk ko'priklar nomi bilan atalgan. Qarshi ko'prigi dunyoning boshqa ko'priklari bilan solishtirilganda u qadar katta ko'prik emas. Ammo uning tarixi katta. Buyuk ko'prik o'rta asrlarda, undan oldingi davrlarda ham Eron, Hindistonni Yevropa mamlakatlari bilan bog'lab turgan. Tarixiy ma'lumotlar shundan dalolat beradiki, Qashqadaryo ustidagi ko'prik 16-asrdan avval ham mavjud bo'lganini. Ammo inshoot qayta qurilganligi uchun o'sha davrdagi ko'prik haqida ma'lumotlar hozirgacha yetib kelmagan. Yana kim bilsin, balki yaqin kunlarda ma'lumotlar ochiqlanar. Dastlab toshdan ko'prik qilingan bo'lib, daryo o'zanining eng o'sha sayyoz joylarda yasalgan bo'lib, faqat yayov o'tilgan. Keyinchalik Shayboniy hukmdor Abdullohxon II tomonidan 16-asrning 2-chi yarmida O'rta Osiyodagi eng uzun ko'prik bunyod ettirilgan. Bu joy Amir Temur ko'prigi nomlari bilan ham ataladi. Hozirgi kunda aynan o'sha Qashqadaryo ko'prigi nomi bilan atalib, mustaqillik sharofat tufayli bu joyga qayta 2015-yil rekonstruksiya ishlari amalga oshirilib, hozirgi kunda Qashqadaryo ko'prigi yonida katta xiyobon, sun'iy qoplamli bolalar maydonchalari hamda kafe, barlar uni egallaydigan viloyatimiz ahli uchun madaniy hordiq chiqaradigan ulkan katta xiyobonga aylantirilgan. Qashqadaryo ostiga qurilgan ko'prik tunda minglab chiroqlar ostida yanada jozibali ko'rinadi. Qarshiliklarning sevimli maskaniga aylangan bu ko'prik. Umuman bu ko'prikni qarshini bir ramziy bir joyga aylangan desak mubolag'a bo'lmaydi. Sababi bundan necha asrlar avval barpo etilgan qadimgi ko'prik va bugungi zamonaviy ko'prik bilan xuddiki qadimiyat bilan bugunni bog'lab turgandek. Vaqt o'tishi bilan Qashqadaryoning o'zani kengayadi. Shunda ko'prikni uzaytirish va qayta ta'mirlash zarurati paydo bo'ladi. Shu tufayli 1914-yilda ko'prikning har ikki tarafida qo'shimcha qismlar qurilgan hamda kirish joyidan pishig'ishdan ikkita qorovulxona ham barpo etilgan. Ular yuk transporti harakatiga xalaqit berganligi uchun 1970-yilda buzib tashlangan. Lekin 2005-yilda ko'prik yana qayta tiklandi. Inshoot juda puxta, mustahkam qurilgan. O'zbek me'morchiligidagi muhandislik sohasida dadil qadam hisoblanadi. Ko'hna Nasaf bag'ridagi Odina tarixiy yodgorligi Registon majmuiga kirgan me'moriy obyektlardan biri. 14-asrda barpo etilgan bu yodgorlikning o'ziga xos ham qayg'uli, ham ulug'vor tarixi bor.
Adina saroyi, uni Adina masjidi ham deb atashadi. Bu inshoot 16-asrda Abdullaxon ikki tomonidan barpo etilgan. Inshoot Qarshi shahar Registon majmuasining eng muhtasham, eng qadimgi hisoblanadi. Bilasizmi, yuragida vatanni sevuvchi inson mana shu inshootning tarixini eshitsa, yuraklari sel bo'ladi, eziladi. Aslida 16-asrda bu bino mehmonlarni chorlovchi bir karvonsaroy sifatida barpo etilgan edi. Lekin bugün kunda biz Adina masjidi deb ataydigan mana shu manzilgohimiz 14-asrda boshlab faoliyat yuritishni boshlagan, ko'rsatishni boshlagan va bu o'sha Kepikxon zamonida qurilgan saroy edi. Aslida bu saroy masjid emas. Aslida bu saroy masjid emas. Biz o'sha hozir kunda masjidni kartografiyasi saqlanib qolgan va u kartada bizga 20dan ortiq masjid va madrasalar borligi ko'rsatilgan va aynan o'sha Sardobani yonida Adina masjidi bo'lganligi haqida ma'lumot bor edi. Va mana shu qayta ta'mirlash jarayoni birozgina o'sha chalkashliklar bo'lib o'tdi va aynan mana shu Adina masjidi deb o'ylagan edik, lekin keyinchalik o'sha Sharafiddin Ali Yazdiyni bergan ma'lumotlari, masjidni keyinchalik mana Mankovskiyni bergan ma'lumotlaridan kelib chiqib, demak, bu haqiqatan ham o'sha Kepikxon davrida qurilgan saroy ekanligi aniq bo'ldi. Karvonsaroyning ichi nihoyatda keng va baland. Tepa qismidagi kichik gumbazlari qalin qilib terilgan g'isht ustunlar bilan ravoqlar orqali tutashib ketgan. 14-asrdan buyon qarshiliklarga bu inshoot xizmat qilib kelgan. Ammo 1920-yilga kelib, sho'rolar hukmronligining dastlabki yilidanoq inshootning baland minoralari va mahobatli moviy gumbazlari buzib tashlangan. Ma'lumotlarga ko'ra, 19-asrning 60-yillari oxirida Rossiya istilochilari tomonidan bino to'pga tutilib, vayron qilingan ekan. Endi umuman olganda bizani shu bir qancha saqlab qolingan tarixiy obidalarimiz maqsadli saqlab qolingandi. Mana shu Registon maydoni deydigan bo'lsak, Qarshi shahrini Registon maydoni deydigan bo'lsak, markazida o'sha Adina masjidi va Qilichbek, Xo'ja Abdulaziz bularni hammasi hibsxona, qamoqxona vazifasini o'tash uchungina saqlab qolingan, qolganlari barchasi vayron etildi. Bu paytda, demak, tergov bo'limini boshlig'i, ya'ni 20-asr boshlarida jarayonlar Yepifanov bo'lgan va u Yepifanov, demak, markazga yuborgan ma'lumotida shunaqa hisobot beryaptiki, ushbu hudud chakalakzorga aylantirildi, butalar ekilgan, o'sha boyug'lilar sayrab turibdi, topshiriq bajarildi. Demak, atayin topshiriq bilan topshiriq bajarildi deb yozyapti. Ya'ni ataylab mahalliy xalqni mana shunaqangida sig'inadigan bir qadriyati, qadimiy bir urf-odat an'analari bor bir joylarni hammasini, demak, vayron etishyapti. Aynan o'shunaqangi bir chakalakzor yoki to'qqayzorlarga maxsus aylantirishyapti. Demak, 1937-yildan boshlab 5-chi tergov izolyatori vazifasini o'tay boshlagan. Bu eng qat'iy shunaqa qamoqxona bo'lgan, hujralari, har bitta hujralari bittadan o'sha hibsxona, qamoqxona vazifasini o'tagan. Asosan erkaklarni bu yerda saqlashgan. Ayollarni ham saqlashgan. Endi o'sha 37-yildagilar hozir kunda o'sha o'tib ketishgan, albatta, lekin mana 80-yillarda paxta ishi bilan qamalganlar hozir juda ko'pchiligi hali hayotda. Ular, demak, aytib berishadi, bu joydagi sharoitlarni umuman yashash imkoniyati yo'q bo'lgan qamoqxonalardan biri bo'lgan. Sho'rolar davrida Adina masjidida turli idoralar joylashtirilib, keyinchalik omborxona sifatida ham foydalanilgan ekan. Eng yomoni 1908-yilda sodir bo'lgan. Adina tarixiy inshootining atrofi baland devor bilan o'rab olinib, mahbuslar saqlanadigan joyga aylantirilgan. Endi binoning ichkari qismiga o'tamiz. Hayron bo'lmang. Binoning ichkarisi bugun Qatag'on qurbonlari muzeyiga aylantirilgan. Sababi aynan mana shu yerda begunoh odamlarning zulmatli kunlari o'tgan.
ularning nolalari, hayqiriqlariga mana shu devorlar guvoh bo'lgan. Mana shu har bitta 2 metr, men deb 3 metrli, 2 metrli kameralar bo'lgan va mana shu ochib tashlangan tashqarida, demak, koridor deylik, yo'lak bo'lgan va bular mana bu joydan eshik bo'lgan va har bittasi bittadan kamera vazifasini 2 metr, mana shu 2 metrli xuddi shunday 40 tagacha odam saqlangan. Mana bu joyni orqa tarafida kichkinagina, demak, derazacha deylik, o'sha bo'lgan, bu o'sha tirqish bo'lgan, bu o'sha saroy davridan saqlanib qolganda endi buni. Mana shu joyni o'zida kichkina bitta chelak saqlangan. Endi tasavvur qiladigan bo'lsangiz, bitta narsani aytaydi hozir. Mana shu binoda hozir bir tarafimizda atapleniyalar o'rnatilgan, yangi yoz zamonaviy ventilyatsiyalar, lekin mana shu tarafda e'tibor bergan bo'lsangiz, bizda atapleniya hech narsa yo'q. Binoga kirishdan o'sha hozir kunda muzeyimiz 11 ta bo'limdan iborat. Bu bo'limlar o'sha Chor Rossiyasining o'rtochiga bosqinidan boshlanadi va birinchi zalimiz, demak, 1940-50 yillar bilan yakunlanadi. Mana shu joyda ekskursiya o'tish jarayoni taxminan 30-40 daqiqani oladi. Ya'ni yoshlardan, talabalardan ekskursiya jarayoni. Qishda bolalar sovqatadi. Yozda dim bo'lib qoladi. Shu muhitni berish uchun shunda aytamiz. Mana hozir siz ustingizga kiyim, bor yo'g'i yarim soat yoki 40 minut bizni eshityapsiz. Siz tasavvur qildingizmi tanangizda mana shu muhitda kechayu kunduz saqlanganligini o'sha insonni. Bu joydan o'zi omon chiqish dargumon chiqqandan keyin ham uni asoratlari bo'lganda endi insonda. Xuddi shunday. Xuddi shu mahbuslarni kiyimi, muzeyimizni eksponatlarini deyarli 80% asl eksponatlar. O'sha davrdan qolgan bu kiyimlar ham. Endi biz uni ozroqgina tozalab qo'yganmiz, lekin aynan o'sha davrda idish tovoqlari, aynan o'sha xuddi qamoqxonani mana shu odinada mahbuslar foydalangan idish tovoqlar mana shu. Xuddi shunday, bu 37 aynan o'sha katta qirg'in davri deymiz, 37-38 yillarda siyosiy qatag'onlar jarayonida o'sha davlat arboblarini, demak, nomlari, ismlari, shariflari, fotolari bilan keltirilgan va ular qatorida mana bu Qashqadaryolik Qarshi tumani ijroqum raisi, Shahrisabz viloyati militsiya raislari, bu aynan o'sha Qarshi shahrida yoki Qarshi Qashqadaryo viloyatida o'sha mas'ul shaxslarni qatag'on etilishi. Bu men o'zim buni maket qilib yasattirganmiz, gulag. Ya'ni biz gulag deganimizda yoki Sibirga surgun qilindi deganimizda yoshlarimizga unaqa tasavvur paydo bo'lmasligi mumkin. Ularga aytib berganda, ularga tasavvur paydo bo'lishi uchun mana shunaqangi lagerlarni oppoq qilib qo'yganmiz. Ya'niki butun yil davomida qor yoqqan u joylarda, hattoki qorni tayib qurtlab ketgan surgun qilingan joylarni tasvirlab berdi. Xuddi shuni bor yo'g'i 19 kun quyosh nuri tekkan ekan. Qarang, bu davrda u qor erishga ulgurmagan va bizni ajdodlarimiz aynan mana shunaqangi joylarda surgun qilingan. Mana bitta oddiy misol keltiraydi. Shomurod Baxshini otasi. Mana bu dumbura 1920-30 yildagi dumbura, asli dumbura. Bor yo'g'i qilgan aybi baxshichilik bilan shug'ullangan ekan. Bunday ayanchli taqdirlar nihoyatda ko'p. Asl eksponatlarni ko'ra turib, dilingizda allanechik tug'yonlar ura boshlaydi. Qadamlaringiz sekinlashadi. Qalbingizni munojatning mungidek og'ir bir ohang allalaydi. Muzey xodimlarining aytayotgan so'zlariga, o'tmish tarixiga ko'zingizdan qaynoq yoshlar to'kiladi. Bunaqangi taqdirlar judayam ko'p. O'sha 19 asrda oxirida o'sha yurt ozodligi uchun kurashganlarni aytamizmi? 20-30 yillarda qatag'on qilingan o'sha quloqlashtirish, kollektivlashtirish davrini aytamizmi? 37-38 yilda katta qirg'in deymizmi yoki 2-jahon urushidan keyin ham
qatag'onchilik davom etgan. Buni o'sha paxta ishi bilan aytamizmi? Hattoki bilasizmi, mana shu paxta ishi dedik-da, Qashqadaryoni o'zidan sudni bergan, viloyat sudini bergan statistikasiga ko'ra 10 mingta odam hibsga olingan. Eng qizig'i bularni ichida 4-chi, 5-chi, 6-chi sinf bolachalari ham bo'lgan ekan. Ularni nima aybi nima bo'lgan? Farzandi bo'lgani uchun. Yo'q, farzandi bo'lgani uchun emas, paxtaga chiqib paxta terdirgan va keyin uje so'roqqa chaqirilgan. Bolacha uje qo'rqadi-ku. Qanaqa 4-chi sinf, 5-chi sinf, 6-chi sinf bolachalarini o'sha 500 talab, 400 talab shu maktabni bolachalarini tergovga chaqirgan ekan. Endi ushalarni ichidan 3000 tasi hibsga olinibdi, o'sha 10000 ta ro'yxat deyildi, hammasini hibsga olmagan, tergovga chaqirish jarayoni bu albatta. 3000 tasi demak hibsga olingan ekan. Bugundagi kunga qadar bilasizmi, oqlanmaganlari bor va yaqin kunlarda bitta taqdirda aytib beraydi shu joyda. Bir kuni bir tadbir o'tkazdim. Bir opa kelib to'xtamasdan yig'lab yotibdilar. Suv bu berdik endi, nimaga yig'layapsiz desek, u opa aytayaptiki, "Meni otam paxta ishi bilan qamalgan va haligacha oqlangan yo'q." Aybi nimada edi bilasizmi deb, biz bolalar uyimizda otam buqa olib beradilar, biz uni sotamiz, semirtiramiz, boqib sotamiz, pulini olamiz va boshqa yana olib beradilar. Mana shu jarayonda o'sha tadbirkorlik qilgan, asli tadbirkorlik qilgan, bolalar qilgan, otam emas, biz bolalarni ishimiz bu deyapti. Ha, uyda biz endi buqani qishloq sharoitida semirtirib sotib, otasi boshqa olib bergan, shunaqa bo'lgan. Endi otasini shu uyda tintuv o'tkazilayotgan paytida biz o'ylamabmiz deydi. Haligi pul o'zimizni mehnat pulimiz bo'lgani uchun uni yoshiraylik deb o'ylamabmiz, qarang deydi. Shu pul chiqdi deydi. Bo'ldi, otam qamalib ketdi va u hali ham oqlangani yo'q. Aslida men aybdorman otamni qamalganiga deyapti. Pulni saqlagan uchun. Pulni saqlagan uchun men aybdorman. U aybdor emas aslida. Endi uni yomon niyati bo'lmagan, chunki u mehnat puli bo'lganki, xayoliga unaqa yomon narsa kelmagan. Mana shunaqangi oqlanmaganlarimiz hali ham bor. Biz endi bularni aniqlab, asta-sekinlik bilan mana reabilitatsiya qilish uchun markazga jo'natib turibmiz. Bugun kunda Qashqadaryoni o'zidan 30-chi yillarda o'sha qamalgan va larni bir qanchasi oqlandi. Mana yana kuni kecha ham aprel oyida 163 ta qashqadaryoliklar o'sha oqlandi. Hukumatimizga buning uchun juda katta minnatdorchilik bildiraman. Kim o'sha oila a'zolarini nomidan hech bo'lmaganda, ha, hech bo'lmaganda, chunki kelishadi. Hattoki bilasizmi, mana shu muzey ochilgandan keyin Turkiyadan, Afg'onistondan kelib, o'sha bobosi o'sha quloqlashtirish davrida O'zbekistondan ketganligi va mana shu O'zbekistonni sog'inishi, uni ko'rishini xohlashini kelib, gapirib ketganlari ham bor. Odina saroyi. Bugun dunyoning narigi chetida yashovchi sayyoh qarshiga kelsa, mana shu majmuani ko'rmay ketmaydi desam mubolag'a bo'lmaydi. Uning mana shunday chiroy ochganini, mahobatini ko'rishni doim istaymiz. So'ronli kunlar esa o'tmishda, tarixda qolib ketaversin. 14-asrda milliy me'moriy an'analar asosida barpo etilgan Odina inshootining boshidan o'tgan kunlari ayanchli. Bu yerda bir millatning tarixi bor, bir elatning o'tmishi bor. Bu kunlar o'tdi. Go'yo Qashqadaryo suvlari barchasini oqizib ketgandek. Ammo o'sha o'tmish tarix zamirida milliy o'zlikni anglash, ajdodlar xotirasiga ehtirom tuyg'usini yanada kuchaytirmoq va bugungi kunlar uchun shukronalik qilish darkor. Bunday tuyg'uni esa mana shunaqangi muzeylar, xotira maydonlari beradi. Qashqadaryo vohasi tarixi ummon misoli. Lekin bu hali hammasi emas. Keyingi dasturlarimizda yana ko'rsatamiz.